Bugünkü videomuz acayip video burada. Lakin katta burada. İki defa futbol kalışımız. Yalan sağ ol. Bu kadar da kodarık hediye yaptı. Ama her on kalktı burada. Ben bakın şey yaptım. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Ben size çüşüp ettim. Sen maşallah kendisiyle yakışmışsınlar. Katta bu sene aman böyle, aman böyle. Bugünkü videomuz ad dışında video. Lakin tecrübelik video. O ki gün namaz cümhane. Masjid-i Nebavi'ni yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem masjidlerge namaz okuş. Aysa maşallah az yenge okumdan turgan ben. Geçen programımız mümkün. Hayırlar soğuk yaptı mı bilmedim. Saat 10 yarım takriben. Mümkün bazen hayran kalasılar. Mesela ki saat 10 yarım baca ettirme kalas. Absolut yomon zahma bo'ladi haram. Xo'p, zahma bo'ladi. O'zi aslida farz shukrona uchun darro bekitib qo'yishadi. Nimaga haram zahma bo'lib ketmasin deb. Aslida soat 9 bajaga borishimiz kerak edi. Inshaalloh xudo nasib qilsa kiramiz. Keyin rasa sovuqan bo'lgan shukrlar aytsam oshabirlar dina munavvara rasa sovuq bo'lgan. Taqriban daraja harora 9 ga tushyapti. Ya'ni shuncha sovuq bo'lyapti. Birinchi dafa shunday sovuqlik bo'lyapti taqriban. Aslan. Lekin boshqa tashqaridan odam kelgan bo'lsa, bu tomonga ko'latdi. Ha, sovuqimizga. Endi biz o'rganmaganmizda. Ya sovuqlikka. Yomon sovuq bo'lyapti, aytsam o'sha. Qo'llar qotib qolgan sovuqlikdan. Videomiz taqriban birinchi dafa haramga borib, ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam masjidlariga borib futur qilishimiz, ya'ni birinchi bor futur qilishimiz kerak dedik. Borib Abdusamad borib futurni olib kelibdi. Qayerlar? Noshta. Noshtani futur deyishadi, albatta, arabiylab. Qayerlar? Sandovich, ya'ni sandovichlarimizni oldik. Ashta Rasululloh sallallohu alayhi vasallam masjidlarga ashta borib futur qilamiz, ya'ni noshta qilamiz. Yillar ketdik. Videomizni boshladik. Tomoshabinlar qatdan oyoqqa ketishyapti qaranglar. Endi pastga tushamiz deb ketyapmiz. Inshaalloh xudo nasib qilsa biror joyga to'xtatib ketamiz. Qaynamada suv ham berishyapti. Inshaalloh tabarakalloh hamma ketyapti qaranglar. Endi bilmadik Abdusamad joyi bormi yo'qmi endi. Xudo qilsin kirolaylikda kirolmasamiz. Qolib ketamiz. Qolib ketamiz. Qaranglar mashaalloh. Hamma oyoqqa ketyapti. Soqqa mashinalarni to'xtatib ketishyapti mana mana harom. Oho, yo'lni ham bekitganga o'xshaydi. Bekitgan, bekitganmi? Bilmadim endi. Alhamdulillah, tomoshabinlar, keldik, kirdik. Yurak rohat bo'ldi, yurak rohat. Alhamdulillah, joy bor ekan, ichkariga ham kirdik alhamdulillah. Agar uzoqqa to'xtatib oyoqqa kelishimiz kerak edi. Alhamdulillah joy bor ekan kirdik alhamdulillah. Ayla mashallah rasa zahma. Odamlar yomon ko'p. Mana alhamdulillah samoshabinlar mashinamizni ham to'xtatdik. Mana Abdusamad mana futurimiz. Ay samoshabinlar birinchi dafa futur qilish haramga. Ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga birinchi dafa futur qilish yaxshi tajriba. Keyin aziz oshabilar chetga kirayotgan vaqtlarga agar kesalang, ya'ni xudo nasib qilsa kesalang, tavakkalni so'raydi. Bir barnomizlari bor. Ish barnomizni tushirasiz javolingizga, ya'ni telefoningizga tushirasiz. Barnomizga nima ko'rsatadi? Ko'rsatadiki, siz liqo olgansizmi, olganmasizmi, ya'ni haligi shu virusni davosini olgansizmi, olganmasizmi, alama qilib ko'rsatib qo'yadi. Shuning uchun shu niqobni qo'yib qo'yishgan. Keyin aziz tomoshabinlar sizlarga bir joydan chiqaraman, haramni bir joydan chiqaraman, to'g'ri haramga chiqaradi. Hozir ko'rasizlar. Tomoshabinlar Abdusamad futurni ko'tarib ketyapti. Hamma hayron qoldi, bular nima qilishyapti deb. Voylar, ozgacha mashinalar kelib to'xtatyapti. Soat 10 yarim, hamma kelib kelyapti hozirdan. Tomoshabinlar odamlar keldi va tomoshabinlar. Havo ham rosa bunday
سوق هواء وانا افتوت كذا تقوم انا اهتمام قليل ما شاء الله تبارك الله هواء رسته سوق ما شاء الله تبارك الله انا اتزمت اخر كل دقيقة الحمد لله اوكي نايسا ما شاء الله بر معلومية سلرقة اگر مسجد نبویی کسلین یعنی حرم کسلین من او فطورلر ده یعنی فطور یعنی اوقات بسن نمان است بسن ایچ کرده که زیگان قوی میده یعنی نمان است آسلین نمان است اوقات او کسلین ایچ کرده اوقات یار میسند تشکر گیر سند بزازر ایچ کرده کرار میمون زکن دی اینده تشکر گیر یب کین کرام ایچ کرده گیر انشاءالله بزمزگه بر جای اوترشگه بر جای اختر یپ بس اوکین امسان سوا کیم اپده سوگانی کی دیپس؟ ایلا ماشاءالله تبارک الله مسجد نبوی نه بر خدمت لاربار ایلا سو. بو عیسی ماشاءالله بعض ل فکر کرده، هنی حرم ده اولی کنه. بعض ل فکر کرده بو سو زمزم، لکن زمزم مس بو عادی سو. هنی زمزم ایچ کرده. حرم دی چیگه بو زمزم مس بو عادی سو. هنچین عادت فایده دیدم سرگه. اوکی میزم سوگانی کلیک. ماشاءالله تبارک الله یهش خدمت. هم سو چوب کتاره لکن بو زمزم مثلا که استان شبله استان شبله وزمز گیم بر جای تافتیک و حتی اوتره دان جایل بارکن نمه صاحب کلیز بزگرد سان سندوش ها؟ عرب لرده اوقات لر حرم گای استان شبله ماشالله تبارک الله استان شبله آدم لر رس کوب کلی ابدو ماشالله برینچی دفع کلیشمز مست هست استان شبله لکن برینچی دفع فطور کلیشمز ایلا خط اوتر بس جای تافار مدک قندی هوا ابساند یا من صاحب، اوقات یشکم بومیدم. ضرورت کی پیام؟ یلا این دست تماشا بلر، فطور قیام زنکی گین، گرش همز انشاءالله. الحمدلله دست تماشا بلر، تمز یعنی فطور مز قبول لیک الحمدلله. منو قول دم دست تماشا بلر منو زیاد قول دم. دادی که منه عبد سمت بارب آدم لرگه بیاد. یا من صاحب، وای وای. بله مقاول نه زایب ماسن آدم لرگه بیاد. الیک اشلیت وان لرگه بیاید. وام هم تو. آل ده الحمدلله. فکت تو آنها. شما. زایا بوم اسند دیگه ده. یکی تا سندوش که توی قلی بس. تو گذا خلاص. الحمدلله استان شبله قاتی کردم زنکی نده. استا استا هیچ کارگر کری بس. ماشاءالله. حرم ده ساحته خیلی هست ماشاءالله آدم نه رسکو بیابد رسکو ماشاءالله ماست استا آدم نه کو بیابد کیابد ماشاءالله ده ایش کار کردن میزنن چیز نرگی گستم است ماشاءالله ایش کار کرال مدیک تولب قبته تیبان چخیل دیابد تیبان سرگی گستم گم تیبان سرگی گستش لیک چخیم یلا تیبان چخیم این دم اجبار چخیم بس ایش کار کرمان چنتیک کوی میاد کریانو کوی میاد تول دیابد نی تیبان چخیم کیان استان شبلر کمامانن راست تشدید کرده بود از کرونا استاد سر در افسران کوبای کتی بود کمامانه یعنی مسکنی همون تشدید کرده بود هشین چون اونجا آچار می‌آبم ایلا ماشاءالله تبارک الله آدم تولا حرام دیچه منو خیر همه تیپاچ کتی بود ایلا ماشاءالله تبارک الله تیپا حرم ده تیپس ماشاءالله هم افتاب کوتاه هم افتاب سوالی کتن سوال ماشاءالله تبارک الله از دوم شبل قید خر حرم ده تیپس این تیپسی اشرا کن اول کی کم است لکن سرگاه بر اینچ دوکو ساتشم است خیلی هر مادر فاضی خیلی مادر ایچ کم یو خیلی خیلی مادر ایچ کم اتر میاد هم مافتا گوتر بود سوالی کتن جای نماز دادیم قب خوشت ماشاءالله من او زمزم است ماشاءالله خیلی ایچ کرگه زمزم بود تشکرگه زمزم یو ماشاءالله آزر آزانگه رس وقت یعنی ساعت اینده اون بریارم بوله سرگه شو جایلرده بعض جایلرنه سرگه کسته دیدیک کتک
tomoshabinlar, mana shu nimadan, ya'ni mana esidan chiqqanlar u oti hozir shundan taqriban tomoshabinlar 3 ta, 4 ta, va ham 5 ta, taqriban 8 ta bor shundan tomoshabinlar. 8 ta mana shu nimadan bor. Qaylar funduqlar ham, mehmonxonalar ham ko'rinib turibdi shu yerda. Mashallah, tabarakallah. Mashinalar, mashinalar, tozalaydigan mashinalar. Mashinalar. Oy mashinalar tozalaydigan mashina ekan. Assalomu alaykum. Bugun yomal juma, ya'ni juma namoz. Juma namoziga assalomu alaykum. Rasululloh sallamga rasa salovatlar ko'p o'qiladi. Ya'ni qancha salovat ko'p o'qsangiz, shuncha barakatlik bo'ladi hayotingizga. Kelinglar, rasa salamga salovat qo'yaylik. Allohumma salli ala sayyidina Muhammad. Aylashamiz rasa bo'lyapti. Quyosh, quyosh ham deyiladi ba'zan. Ba'zi aftobom deyiladi. Quyosh yomon uryapti maqsad. Lekin havo sovuq. Qaydasiz tomoshabinlar, tushib yotgandik. Haram deych. Mashallah, tabarakalloh. Mana darvozalar. Absomat pastga tushdi. Chunki tarat qilmoqchindi. Vaqt ham rasa vaqt edi, ya'ni soat 11:30 endi bo'pti. Ya'ni taqriban 1 soat bor azonga. Pasta tushdik, qaraylar mana u tarat qiladigan joylar. Mana tomon tarat qiladigan joy, bu tomon hammom. Inshaalloh, hamma xizmatlar bor mashallah haramda. Hozir soatga qarab o'tiribman. Mashallah tabarakalloh. Rasa katta bo'lmasmiz. Qaraylar bu tomonga ham bor. Taqriban qism komil hammasi o'zi qiladigan. Bu endi bir qism masalan, lekin bu hammomdan bu toilet qiladigan joydan rasa ko'p haramga. Yana tomoshabinlar sizlarga bir kalima arab o'rgatib qo'yay. Qaylar davrat niya deb qo'yibdi, ya'ni hammom degani ya'ni. Kemada ham mamnu'a tadxin deb yozib qo'yishibdi. Mamnu'a degani ya'ni mana aql. Tadxin ya'ni duxon chaqish, ya'ni sigaret chaqish. Qaylar mana ta'lomati ham qo'yib qo'yishgan. Yana bir kalima o'rgatib qo'yay dedim sizlarga. Mog'liq lil g'asil, ya'ni bekilgan yuvish uchun. Yuvish uchun bekilgan deb qo'ygan. Qaylar bekitib qo'yishdi. Yuvishyapti ekan mashalloh. Tomoshabinlar, mollarni uchun qo'yib qo'yishgan bilasizmi? Avvallar odamlar, bolalar, mayda bolalar shu yerda o'ynashardi, o'zlarini shu yerdan tashlab yuborishardi pastga. Ashuning uchun moni qo'yib qo'yishdiki, qaytib qilishmasin deb. Qariban tomoshabinlar 3-4 pastga tushasiz. 3-4 pastga tushib, keyin davratmaya keladi, ya'ni to'rt qiladigan joy keladi. Hali hozir 3-chi. Tomoshabinlar tepaga chiqmoqchi edik. Tepa chiqmoqchi edik, qo'yishmadi. Kimsatiki avvaldan chiqqanmiz dedik. O, keyin chiqdi, xolos ichkari kiringlar. Mashallah, alhamdulillah. Keyin nima? Arqayla, motamondan xotirlar. Bu tomon xotirlar joyi. Biron joyda oqtaryapmiz, biron joy bo'lsa, mana shu yerda o'tiramiz inshaalloh. Salomatlik barakati bilan. Alhamdulillah, ichkariga ham kirdik. Agar ichkari kira olmasak, qarat qilgani boramiz deb ichkari kirdik, alhamdulillah. Mashallah, tabarakalloh, qayla odamlar rasa ko'p to'lgan hamma joy. Mana tomoshabinlar soat 11:30 bo'lgan. Birinchi ozon atir bo'ldi. 12. 12. 12 bo'ldi tomoshabinlar. Birinchi ozon atir bo'ldi. Endi ikkinchi ozon qildi. Ikkinchi ozon bilan xotbani boshlanadi. Okean tomoshabinlar sizlarga bir ma'lumot berib qo'yay dedim. Mana shu darvozalardan tomoshabinlar 6 ta darvoza bor shu haramga. Ya'ni mana shu bir qism bir darvoza bo'ladi. Taqriban tomoshabinlar 30 ta darvoza shundan bor. Ya'ni har bir darvozadan shu haramga 30 ta darvoza ochilgan, eshik ochilgan, ya'ni darvoza ochilgan. Bu arabiylar bab deyiladi. Okey, tomoshabinlar yana bir ma'lumot, taqriban 127 ta qubbadir xatro bilan qubba bor. U keyin 27 ta qimlaydigan qubba bor. Ya'ni taqriban ijmolisi 100-150 ta qubba bo'ladi taqriban. Uch oy tomoshabinlar bir joy topolmadik o'zimiz. Odamlar yomon to'llay. Hamma joy to'llay. Hamma joylarda olishgan. Olishgan. Avvaldan kelib olishadi tomoshabinlar. Taqriban ba'zida bor soat 8 bajadan ham o'tirib olishadi, ya'ni joy topilsin deb.
Yani saat 8 ittamandan kelib shu yerda o'tirib olishadi. Alhamdulillah, tomoshabinlar, oxiram aylanib aylanib, oxir joyimiz topdi. Taqriban soat 12:30 bo'ldi. Taqriban 10 daqiqa qoldi ikkinchi ozon atgani. Ayla, mashallah, tabarakalloh. Tomoshabinlar, namozimizni ham xolos qildik qayerlar orqamda. Hamma odamlar chiqib ketyapti. Qayerlar? Mashalloh, tabarakalloh. Hamma chiqib ketyapti. Tamoman ana icholmayman. Alhamdulillah, namoz jumangizni ham o'qib bo'ldik. Ham samat. Mana mashalloh, tabarakalloh, qayerlar tashqar. Hamma odam ketyapti qayerlar. Har tomondan odamlar chiqib ketyapti. Zahmaligini. Yomon odam ko'p mashallah tabarakalloh. Mana tomoshabinlar, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ziyorat qiladigan joylar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qabrlarini ziyorat qiladigan joy. Qayerlar? Shuncha odam mashallah. Inshaalloh, Alloh hammalarni shetda kelishdi nasib qilsin inshaalloh. Mashallah qayerlar, shuncha odamlar mashallah. Biz tomoshabinlar ko'rayikchi, necha lira bo'pti? Qancha lira tovoqqa qarasa san? 5 lira bo'lgandi. 5 lira? Necha soatda ichiga taqriban? Qani ko'ramiz hozir. Qayerlar? Qarab yarim. 3 lira bo'pti. 3 soat yo'q, qancha soat? 4 soat. 3 soat ichiga? Nima deydi? 3 soat. 3 soat ichiga 3 soat. Dan nechidan? 1.5 riyal qoldi. 1.5 qoldi. Ya'ni 5 halalasini ham berdi, 5 halalasini ashta qo'yib. Ya'ni qancha bo'ldi? Ya'ni 3 riyal 45 halala. 3 riyal 45 halala. Necha soat ichiga? 3 soatmi? 3 soat ichiga. 3 soatda har bir soatga 1 riyoli 15 halala oladi. Mana alhamdulillah aziz tomoshabinlar, mashinamizga ham yetib keldik. Shunday aziz tomoshabinlar, agar bu video sizlarga yoqgan bo'lsa, like bera olasizlar, kanalimizga obuna bo'la olasizlar. Aziz tomoshabinlar, shu videoni qancha bo'lsa, har joyga tarqatib yuboringlar. Keladigan videomizda ko'rishganimizcha. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum.